Menga qara, Bilmaysiz. nima u unaqa g'alati qilig'ini qilib yuribsan qizlarga o'xshab. Uyalmaysanmi ro'zani kunida? Voy, nima qiliq qildim aka? Million ham jamoa chiqib chiqqan, Valjon Shamsiyev chiqqan, ularga hech kim gapirmaydi-ku. Men gapirganman Valjon Shamsiyevga. Shon nima yuzma-yuz uchun gapirganman. Nima deb gapirgansiz? Yo'q. Erkak, menga qara, bitta narsani tushungin. Men senga ukam sifatida gapiryapman. Mani gapimni olsang ol, olmasang o'zing bilasan. To'g'risi. Tamam. Erkak kishi ayol kiyimini kiyib, ayolga o'zini o'xshatsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam undaylarni la'natlaganlar. Sen chunki payg'ambarimiz la'natlaganlar. Sen uni hazilga yo'yasanmi? Endi qarang. Endi Chunki so'rab sizga savol. yo'yasanmi? Qarang. Qarang. Payg'ambarimiz harom ishdi, protsent ishdi harom deganlar. Nima uchun siz hojiga borib kelib kreditga moshin berasiz? U harom emasmi? Mana mana shu joyida sen yeb qo'ygan joying bo'ladi. Polvon, men protsentga ish qilmayman. Men nasiya savdo bilan shug'ullanaman. Nasiya savdoni bemalol shayximiz rahmatli Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ma'ruzalaridan kelsang, tushunasan yoki aka, kitob. Qarang, kitob siz aytyapsiz, o'qi. bemalolingizda to'lov Nasiya bor savdo deyapsiz, nimaligini tushunasan. Men protsentga ish qilmayman, polvon. Umuman ish yo, qilmayman. To'lovini to'layapti-ku, kreditga beryapsiz-ku, lizingga aka, shuncha odam olyapti-ku, jon aka, Shuhrat aka. kreditga berilgani bilan bizada peni yo'q bo'lsa, qara, peni yo'q bo'lsa, nimaga voy deyapsan? Nasiya savdo deydi buni. Endi qarang, Sen kredit harom riboni narsa, javob keltirib bilan beraman. aralashtirib qo'ymagin. Kredit harom, man Shuhrat san aka. bilan din masalasida ham gaplashaman, boshqasi bilan ham gaplashaman bu narsani. Polvon, Tamam. nasiya savdoni qonun qoidasi bor. 10 ming dollarga olgan mashinamni men 13 ming dollarga 3 yilga bo'lib berishga haqqim bor. Bu ribo yoki protsent emas. Aka, gap noto'g'ri gapiryapsiz aka. Protsent bor aka, san protsent nega endi? Bo'lasizmi? Qarang, qarang, 10 ming dollarni ustiga 3 ming dollar qo'yadi, protsentmi shu? Yo'q, moshinaga qo'yaman menda. Nima u ustixurlikka kiradi unda u protsent qara. U? Ha, to'xta, aqlligim qara. Unda qara. Mana magazinga kirib olsan, Coca-Cola 8 ming so'm sotibdi. Coca-Cola'ni 7 ming so'm yo 6 ming so'm bo'lgan. U 10% 15% ustiga qo'yib senga sotibdi. Bu ham protsent-ku. Protsent bo'ladi. Savdoda qarang, ey, qarang, rashid, do'stlik tortishma bu masalada. Tortishma, dinni tushunish kerak oldin tortishish uchun. Nasiya savdo boshqa narsa. U ribo bilan protsenting boshqa narsa. Foiz bo'lsa, hamma oldi sotdi qiladigan odamlar ishlatadi bu narsani. Tadbirkor ishlatadi. Men akamsiz, men sizga yomon gapiryapsiz, gapiray bo'ldi aka, joni sog' bo'lsin aka, jon tamom. Yo, men qachon dinimni bilganim uchun dinimga to'g'ri keladigan ish qilaman, o'tiraman. Lekin siz hozir aytasiz, kredit unaqa bor narsa deyapsiz, lekin kredit harom narsa aka, jonim. Men senga aytyapman, kredit deganda sen nasiya savdoni to'g'ri tushungin. Menga qara, kredit degan so'zni Qur'oni Karimda topib bera olasanmi menga? Bo'ldi akajon. U sutxo'rlikka kiradi. Protsentku aka, qo'yapsiz sutxo'rlikda aka. Menga qara, sutxo'rlik boshqa, nasiya savdo boshqa deyapman senga. Joni sog' bo'lsin aka, nima qilmang o'zlaring ham. Aka, iftor aka kamga. Men bilasanmi, qanaqa aqlli ilm bilan. Ey, Rashidjon, ukam. Bo'ldi, qo'ying. Asab qilmang, o'zingiz bilmasangiz. Men qanaqa aqlli ilm, qanaqa domlalar bilan aslashini qilishimni bilasanmi? Bo'ldi aka. Joni sog' bo'lsin aka, o'zingiz bilmasangiz. O'zim bir nimani bilmasdan qilmagan. Bo'ldi, men o'zingiz bilmasangiz, ishing qo'yotgan tirichiliging to'g'risida gapirmayapman. Polvon, million dollar top, omadingni bersin. Bo'ldi aka. To'g'risi ukam, men prosta salli bunaqa ish qilmalaring davomida. Bo'ldi, bo'ldi. Millatimizni obro'sini ozgina asralaring deb gapiryapman. Boshqa sallardan so'ralayotgan narsa yo'q. Aka, men prosta shu gapingizga o'tgan safar ham gapirmoqchi edim, keyin ikkimiz erkakcha aka-ukacha gaplashamiz. Hamma kratta bega millat millat dedingizda, man qarang. Nima uchun yaxshi, men misol uchun astag'firloh, mani vatanda fohishalar bor, klublar bor. Nima uchun shularga chora ko'rmaysiz? Qarang, Jasmin Trans O'zbekiston kirib keldi. Nima uchun gapiryapman? Sen shunaqa deb o'ylayapsan. Biz golboylarni ushlab topshiramiz, bilasanmi? Golboylarni ushlab topshiramiz. Aka, golboylar O'zbekistonga pasport olib ketdi, hech narsa qila olmadinglar. U kelib ketganini biz bilganimiz yo'q, kelib ketgandan keyin video qo'ydi u. Shuhrat aka, kelib ketgandan keyin video qo'ydi. O'zbekiston bildi-ku.